masalan Shavkat Miromonovich, Mirziyoyev majbur emas-ku umrini oxirigacha prezident bo'lishga. Ayni vaqtda biror partiyaga a'zo bo'lmagan farg'onalik 39 yashar Habibjon Yo'ldoshev 9 iyulga belgilangan prezident saylovida muqobil nomzod o'laroq ishtirok etishga qaror qilgan. May oyining oxirida O'zLiDeP raisi nomiga ariza yo'llagan. Arizada Yo'ldoshev uning nomzodini partiya qurultoyida ko'rib chiqilishini so'ragan. Ammo Yo'ldoshev ariza yuborgan paytda saylov poygasida kimlar ishtirok etishi aniq bo'lib, ularning nomzodlari allaqachon tasdiqlangan edi. Qonunchilikda prezidentlikka nomzod ko'rsatish huquqi faqat ro'yxatga olingan siyosiy partiyalargagina berilgan. Nima uchun bunchalik kech jo'natdingiz arizani? Yo'q, shunday bir tushuncha bo'lganki, hozir ham juda ko'pchilik hayron bo'lib savol beryapti, nimaga asoslanib bunaqa murojaat bilan chiqyapsiz, ya'ni bunaqa nomzodingizni qo'ymoqchi bo'lyapsiz. Biz bilmagan joyi bor ekan, shu hozirgi amaldagi partiyalarga o'sha partiyaga a'zo bo'lmagan shaxs ham ariza bilan murojaat qilinsa, shu shaxsni ham shu qurultoyda nomzodini ko'rib chiqishlik imkoniyati berilgan ekan partiyalarga. Biz buni Milliy tiklanish partiyasiga birinchi bo'lib ariza bilan murojaat qilgan Ro'zmat aka Tojimurodov orqali bildik. Albatta minnatdorchiligimni bildiraman bu kishiga. Bu biz uchun yangilik bo'ldi. Men ham bunga birinchi juda jiddiy qaramadim bu masalaga. Keyin o'rganib chiqsam, haqiqatdan real imkoniyatligini bilganimdan keyin harakatni boshladim. Shuni hisobiga ozroq kech qoldim-da. Yo'ldoshev 2016-yilda O'zLiDeP'ga a'zo bo'lgani, ammo 2019-yildagi saylovlarda uning deputatlikka nomzodi ro'yxatga olinmaganidan so'ng partiyani tark etganini aytadi. Mana hozir endi bugungi kunga kelib prezidentlik saylovlarida mana hozir o'zimni oz bo'lsa ham ma'naviy haqqim bordi mana shu partiya nomidan. Shu mustaqil yo'g'i muqobil nomzod sifatida o'z arizamni topshirdim. Yo'ldoshev BBC bilan suhbatda prezident sayloviga qo'shilish imkoniyati deyarli yo'q ekanini o'zi ham tan oladi. Shunga qaramay ijtimoiy tarmoqda saylovoldi kampaniyasi olib borishga harakat qilmoqda. U ilgari surayotgan dasturga nazar tashlashdan avval Yo'ldoshevning tarjimai holi bilan qisqa tanishib chiqsak. Habibjon Yo'ldoshev Farg'onaning Uchko'prik tumanidan. Mutaxassisligi filolog bo'lgan Yo'ldoshev muqaddam Rossiyada mehnat muhojiri bo'lgan. Birmuncha vaqt O'zbekiston qurilish sohasida tadbirkorlik bilan shug'ullangan. U 2019-yildan buyon siyosatga faol qiziqa boshlagani, 2021-yildan buyon Xalq O'zbekistoni siyosiy harakati faoli ekan haqida gapiradi. Bu qanaqa harakat o'zi? Masalan, men birinchi marta eshitib turibman bu harakat haqida. Bu siyosiy harakat albatta o'ziga yarasha muxlislari, ya'ni ergashuvchilari bor, yo'q emas. Faqat biz haqiqatan ham ijtimoiy tarmoqlarda masalan kabi yoki bir boshqa ommaviy axborot vositalari, ya'ni auditoriyasi katta ommaviy axborot vositalari bilan biz bog'lana olmaganmiz. Shuning uchun bizni rostdan ham ko'pchilik tanimaydi. Endi asosan biz milliy murosa g'oyasi ustida ishlab kelganmiz shu paytgacha. Ya'ni bu milliy murosa hozirgi kunda mana hozir xalq bilan hukumatni va umuman boshqa deylik manfaatdor taraflarni o'rtasida tobora kengayib borayotgan jarlikni yo'qotish. Ya'ni shu paytki kelib shu gumanitar katastrofa kelib chiqmasligi uchun, ya'ni o'sha gumanitar krizislar kelib chiqmasligini oldini olishlik maqsadida biz shu milliy murosa g'oyasini taklif qilganmiz. Endi buni hali rasmiy idoralar bu narsaga jiddiy munosabat bildirishgan yo'q, chunki biz ham faqat shu internet orqali murojaatlar qilganmiz. Davlat va xalq o'rtasida kengayib borayotgan jarlik gumanitar inqirozga olib keladi deya ishonayotgan Yo'ldoshev muammoning yechimi bu O'zbekistonni parlamentar respublikaga aylantirish deb hisoblashini aytadi.
parlamentni isloh qilish, deputatlar sonini oshirish, davlat boshqaruvida prezident vakolatlarini keskin qisqartirish kabi takliflar uning saylovoldi dasturi mag'zini tashkil etadi. Ayni vaqtda biror partiyaga a'zo bo'lmagan Yuldashev muqobil nomzodini ro'yxatga olish uchun aynan Shavkat Mirziyoyev nomzodi ilgari surilgan O'zLiDepga yuzlangan. Bu partiyaning nomzodi kim bo'lishini hamma bilardi, hamada taxminlar bor edi. Shu narsalarni bilib turib, aynan shu partiyaga arizangizni jo'natdingiz. Qolgan 4 ta partiyaga emas. Agar raqibni kuchlisini tanlabsiz, demoqchi bo'lsangiz, baribir boshqa partiyadan nomzodimiz o'tgan taqdirda ham baribir shu Shavkat Miromonovich bilan baribir raqib bo'lardik baribir. O'sha paytda ham tarixda bo'lmagan ish, o'z ambitsiyam bilan kelganman. Ambitsiyasi bor insonni qaytarishlik bilan yana ham kuchli ambitsiya bilan kelishi mumkinligini amalda isbotlashlik uchun ham kelib mana arizamni yozdim. Aynan O'zLiDepga shu sababdan O'zLiDepni tanladim. Bu sababi ham bor albatta. Mana ambitsiyalar haqida bir necha bor gapirdingizda. Har bitta odamda siyosatga qadam qo'ygan yoki o'sha oliy hokimiyat tomon intilgan har bitta odamda qanaqadir o'zida missiya bo'ladi. Nimandir o'zgartirishim kerak, mana bu joy menga yoqmayapti, buni o'zgartirishim kerak degan bir o'zining missiyasi bo'ladi. Sizdagi eng asosiy missiya nima? Nimani o'zgartirish kerak deb o'ylaysiz bu mamlakatda? Xo'p, men buni saylovoldi dasturimda ham ko'rsatib o'tganman. Hozir endi avtokratiya deb ham ichki ham tashqi siyosatchilarimiz tomonidan tan olingan, bu uje sir emas. Shu avtokratiyaga qarshi kurashish. Ya'ni haqiqiy parlamentar respublika bo'lishligi. Saylovoldi dasturimda shu prezidentni hattoki prezident apparatini yo'q qilishlik. Ya'ni va senatga umuman prezidentdagi ko'p vakolatlarni olinishligini taklif qilib chiqqanman. Bu nimadan dalolat? Ya'ni boshqaruvni xalqning qo'liga berish. Xalq haqiqatan ham haqiqiy saylovlarni ko'rsin. Haqiqatan ham shu o'zining nomzodini chiqarsin-da ertaga prezident ham o'sha o'zini xizmat vakolatini, ya'ni asiri bo'lib qolmasin. Masalan, Shavkat Miromonovich Mirziyoyev majbur emas-ku umrini oxirigacha prezident bo'lishga. Bundan tashqari Yuldashev Ukraina urushi kabi yirik geosiyosiy jarayonlarning iqtisodiy siyosiy oqibatlari O'zbekistonga jiddiy salbiy ta'sir ko'rsatish xatarlari, ayniqsa Rossiyada mehnat qilayotgan millionlab mehnat muhojirlarining vatanga qaytib kelish ehtimoli kuchayayotganini ta'kidlaydi. Endi tasavvur qilyapsizmi, bu buncha odam hozir ishsiz qolsa yoki bir boshqa bo'lsa, bunga qarshi endi bilmayman davlat qanaqa strategiyani o'ylab qo'ygan, qanaqangi xavfsizlik yostiqchasi tayyorlab qo'ygan. Bungacha biz hozir haqiqiy legitim bir hukumatni hozir keltirishimiz kerak davlatga. Hozirgi hukumat legitim emasmi? Endi insof bilan aytiladigan bo'lsa, endi hamma har xil qabul kimgadir legitim. Masalan, men saylovlarni ham hozir legitim deb hisoblay olmayman hozir. Nimaga? Birorta yo bir muqobil nomzod yo'q yoki bir muxolif birlardan bir nomzod yo'q yo boshqa yo'q. Yuldashev bilan suhbat yozib olingan kunning ertasiga u o'zining ijtimoiy tarmoqdagi sahifalarida O'zLiDepdan javob xati olganini e'lon qildi. Hatto Yuldashev ariza yuborishga ancha kechikkani, partiya o'z nomzodini mavjud tartiblarga rioya qilgan holda allaqachon tanlab bo'lgani ma'lum qilingan. Bir vaqtning o'zida O'zLiDep agar o'zi ko'rsatgan nomzod saylovda g'alaba qozongan taqdirda Yuldashev ilgari surayotgan g'oyalar partiya qabul qiladigan dasturlarda o'z ifodasini topishiga ishontirgan. BBC bilan suhbat chog'ida Yuldashev rasmiylardan qanday mazmundagi javob kelmasin, siyosiy faollikni davom ettirishini ta'kidlagan edi. Siyosiy partiya albatta ochish niyatidan qaytganim yo'q. Siyosiy partiyani ochamiz albatta.